alaykum, salom show kursida ko'rishtirganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun men mana shunday ajoyib hamkasblarim bilan yana bir bor mana shu oqshomda ko'rishganimdan bag'oyatda xursandman. Biz ham xursandmiz. Assalomu alaykum deb biz davom ettiramiz bugungi dasturimizni, chunki mana shunday fayzli kechada biz mana 4 kishi bo'lib sizlarning kayfiyatingizni ko'tarishga tayyor bo'lib turibmiz. Demak, biz yaxshi niyatlar bilan, a'lo kayfiyat bilan boshlaymiz. Albatta. Assalomu alaykum aysizlar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, omonmisizlar, charchamaysizlar? Barchalarga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz, barchalarga xayrli oqshom tilab qolamiz. Bugun ko'rsatuvimiz juda ham bir o'zgacha tarzda bo'ladi, chunki 4 ta boshlovchi 4 ta tarafdan yondiradi kelgan mehmonlarimizni umuman juda ham yuqori darajada o'tishiga biz bugun xudo xolisa kafolat beramiz azizlar. To'ppa to'g'ri. Bugun salomlar ham bisyori bo'ladi, mehmonlar ham bisyori bo'ladi, qo'shiqlar ham bisyori bo'ladi. Ya'ni bir so'z bilan aytganda bugun salom show haqiqiy showga aylanadi. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar, tomosha qilayotganingiz RTV Xalqona telekanali va xonadoningizda g'oyibona mehmondamiz. An'anamizdan hurmatli hamkasblar uzoqlashmaymiz va barcha salom show ijodiy guruhi, ijodiy komanda, operator, tasvirchilarimiz, ovoz rejissyorlarimiz tayyor bo'lsa, siz ham tayyor bo'lsangiz, biz boshladik! Rahmat va bugungi dasturimizni, jonli efirimizni boshlab oldik yaxshi kayfiyat bilan. Rahimjon aka, Mavludaxon Zulayho, yaxshi keldinglar. Rahmat. Yaxshi charchamayapsiz. Yo'q, biz charchamaymiz. O'zicha mana shu Isabek charchamaydi, bilasizmi, Rahim aka? Shuncha kun bo'yi yurdik biz bugun. Ko'cha Isabek sizda. Sizlarni ko'rsam energiya keladi menga. Bardayam ko'rib turishim kerak. Doim efirda bo'lish kerak shuna. Albatta, boshlamaysiz. Sizlarni men o'xshatdim. Nimaga o'xshatdim? iPhone zaryadchiga o'xshatdim. Taksi zaryadchiga o'xshatdim. Kim berdi endi zaryadchi bo'lyapti? Mavludaxon. Zaryadot o'shadi. Isabek ekan deyman. Va bugun yana zaryad beradigan ijodkorlarimiz bor. Albatta, Isabek. Albatta. Bugun bo'lsam faqat texnikalar yig'ilimiz. Bahodir Islomov, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyat qanday? Rahmat, a'lo darajada. Bugun o'zgarish katta. Albatta. Ya'ni mana liboslarni qarang, galstuklarni qarang, bir xil formalarda, ha? Bundan qolgan materialni galstuk qilib yubordinglar sizlar. Hammasi yaxshimi? Kelinglar bugun sal o'zgartirish kiritamiz. Mehmonlar taklif qilishdan oldin bir ijodkorimizdan chiroyli bir qo'shiq eshitsak. Bo'ladi. Albatta, kayfiyatimiz ham ko'tariladi. Bo'ladi, bo'ladi. Qanday qo'shiq edi? Mikrofonda. Ey sanam qo'shig'ini ijro etib beramiz. Ey sanam. Ey sanam. Aha, tayyor bo'lsa, RTV Xalqona telekanalida Ey sanam taronasini hurmatli bugungi mezbon ijodkorlarimiz Salom show ijodkorlari nomidan sizga taqdim etishadi. Qani, ketdik.
sebe bilasiz bu nima? Biz hozir mana qo'shiq o'yinagamizdan keyin bitta bir fikr tug'ilib qoldi. Bizlar ayollarimiz esa kerak, adasi o'ynab kulib pul topasiz deydi, mana mana shu bo'ladi. Faqat ayollarimiz, balki tanish bilishlar, do'stlar, ulfatlar ham ko'p aytadi. Yo'q, aytishmaydi. O'ynab pul topasiz. O'ynab kulib pul topasiz. Demak, to'g'ri ekan fikrlari. O'ynab pul topamiz. Lekin mashaqqatini bilishmaydi. Yo'q, bilishmaydi. Qiyinchiligini bilishmaydi. Va rahmat sizlarga. Rahmat, lekin maza qilib raqsga tushdik. Bugun ko'rsatuvimizda ko'rganimizdan xursandmiz. Yana keyin ko'rsatib bo'lasiz. Ko'rsatamiz, rahmat endi. Kechirsin. Oxirida balkim ulgurmay qolishimiz mumkin bu so'zni aytishga to'g'ridir. Chunki hozir mehmonlarni sababi mehmonlarimiz juda ham ko'p. O'tirib olamiz. Sahnamiz ancha hozir ashlik deb aytib oling. Va bir narsa aytib o'tishim kerak. Chiqib gapirib ketdik. Hurmatli hamkasblarimiz, bir narsa aytib o'tishimiz kerak. Ya'ni bugun barcha shu O'zbekistonimizda umum xalq hashari bo'ldi. To'g'risini aytmoqchi edim. Albatta biz bugun kun bo'yi jamoamiz bilan birgalikda shahar ko'chalarini kezib, hasharchilarimizning kayfiyatini yanada ko'tarib, ularga kuch-quvvat, g'ayrat, shijoat tilab keldik. Lekin negadir Rayimjon ko'rinmadilar. Rayimjon aka, keldilar, lekin biz ko'rmay qoldik. Men ham boshqa joyda ishlayman. Men ham o'sha ishxonam bo'yicha hasharda edim. Chunki sababi vaqtlar alohida alohida edi, ya'ni bitta vaqti belgilanmagan edi. Rayimjon aka o'z vaqtlarida keldilar, o'zlarini berilgan vazifani ado etib, so'ngra ishlariga ketdilar. Va bir narsa aytib o'tishimiz kerakki, ya'ni Chortoq suvlari bizning xomiyimiz va barchangizga tavsiya etamiz, juda ham shifobaxsh suvlardan biri. Biz ham iste'mol qilamiz, oilaviy qolayapsizmi? Kanalimizdagi barcha ijodkorlarimiz iste'mol qilishadi. Sizga ham tavsiya etamiz. O'zimizga eng yaxshilarni ravo ko'rganimizdek, sizga ham tavsiya etamiz. Ana endi mehmon ijodkorlarimiz taklif qilishdan oldin kelinglar, hozir intrigani yanada oshirishimiz uchun, ularni nomlarini aytamizmi, aytmaymizmi? Yo'q, aytmaylik. Bugun bir so'z bilan aytganda haqiqiy talantlar kelgan. To'ppa to'g'ri. Haqiqiy serqirra ijodkorlar kelgan. Bir so'z bilan aytganda ham aktyor, ham xonanda, ham o'zi ssenariy yozadi. Hammasi birda. Ham sport bilan yaxshi shug'ullangan ijodkorlar ekan. Ya'ni raqsni ham alohida e'tirof etish kerak. Voy dod, qanaq qilib shuncha ulug'. 5 yulduzli mehmonxona ham bularni oldi cho'tamas. Va ularni taklif qilishdan oldin albatta hurmatli teletomoshabinlar, ana endi bugungi dasturimiz zo'r bo'ladi. Va yaqinroq o'tirib olasiz. Ya'ni ishdan hozir charchab kelgan, Rayimjon aka aytganlaridek charchab kelgan bo'lsangiz, Chortoq suvlari bo'lsa xonadoningizda olasiz, maza qilib ichib, bizni tomosha qilishda davom etasiz. Ana endi bugungi taassurotlarni qisqacha so'rab olaman. Zulayho, bugungi charchoqlar bo'lmadimi? Yo'q, bo'lmadi. Albatta bo'lmadi, chunki shuncha insonlarni ko'rdik. Shahrimizning go'zalligiga, chiroyligiga, uning ozodaligiga o'z hissasini qo'shayotgan hamyurtlarimizni ko'rib, albatta bizning ham kayfiyatimiz ko'tarildi. Hech charchoqni sezmadik. Bugun shahrimiz juda ham toza va go'zal bo'ldi. Ularga rahmat deymiz. Bugun hasharda qatnashgan barcha hamyurtlarimizga tashakkur. To'g'ri. Mavluda sizlarmi? Men bitta narsaga hayron qoldim. Ularni ishlagiz juda ham qiyin, rostdan qiyin, chunki o'zimizga vaqt kelsa, bitta xonadonni tozalash uchun bitta xonani deylik, tozalash uchun shuncha vaqtimiz ketadi, erinamiz. Umuman to'g'risini aytsam, ularga juda ham qiyin, to'g'risi ko'rib, rostdan xursand bo'lib ketdim. Shunchalik mana shu xalqimizga xizmatligingizni qo'shyaptida. Juda ham xursand bo'ldim, to'g'risi ularga juda ham qiyin, shuning uchun ham ko'chamizni ozodaligiga har doim qarab yuringlar, aziz yurtdoshlar. Rayimjon aka, sizdachi? Bilasizmi, men ko'pincha shu narsani kuzataman. Mana shu yo'lda ketayotgan paytda ko'pchilik shu sigaret chakib ketishi, tamaki mahsulotlari. Tamakini. O'shalardan bittasi men demadingizda. Nima o'zi chakmayman. Aslida mumkin emas, bu jamoa joylarida chekish mumkin emas aslida. Gapiringlar bemalol. Davom eting, Rayimjon aka, davom eting, davom eting. Endi men shu narsaga ko'p ahamiyat beraman, bilmayman nimaga. Chunki odatda mani ham shu mashinamni ichida o'zi maxsus musor idishi bor. O'shanga solganim uchunmi, bu narsaga juda qattiq e'tibor beraman va farzandimga ham shu narsani o'rgataman. Shunaqa holat bo'ldi, kechigina ketayotgan paytimizda bitta shunaqa salfetka, bilmayman u salfetka necha kun yig'iganlar. Bir mashinacha salfetkani tashlab ketdilar, yo'ldi. Mana boshqatdan ishlab chiqarib sotishdi. Mashinani oynasidan tashlab ketishdi. Oynadan tashlab ketishdi-da. Men signal chalyapmanda, shuni to'xtatdim-da, okedim, men olgan mashinangizni qarang u dedim, qotgan ishingizni qarang. Sizga umuman tushmayapti dedim. Nima qildim? U odamgacha yetib ham bormayapti. Chunki men shu narsani tushundimki, u odamga bu narsa odatiy hol. Ha, tushundim. Bunday qilib ketish odatiy hol. Ana
Tupursa, qachon tufladim deydi-ku, bilmay qoladi, odatiy hol. Xuddi shunaqa, yo hozirda musur tashlab ketdi desam, voy, bilmay qolmay, men e'tibor qilmay qolmay, yo ketdim, yaxshi chiqmadingiz, lekin men e'tibor o'tib ketdim. Endi o'yladim, men o'tda o'tirib, unga aql o'rgatgandan ko'ra foydasi yo'q, chunki agar men unga uni o'zining aqli bo'lgan bo'lganda u ish qilmagan bo'lardi. Siz vazifangiz aytishdi. Men aytdim shu ishni lekin. Ya'ni siz vazifangiz bajardingiz. Men vazifamni bajardim. Va shu vazifam bo'yicha hali uzoq kurashaman. Uzoq kurashaman men. Men nimadan xursand bo'ldim Rahimjon aka bugun? Ya'ni yurtdoshlarimiz mana bordik, o'zimiz ham ko'maklashdik, yordamlashdik-da. Ularni ishlaydimi, ishlamaydimi qaysir ma'noda ular o'z vazifasini mehr bilan, siqdildan bajarishyapti va ko'zlarida shunday tikilganimda, ko'rganimda faqat quvonch, mamnuniyat, ya'ni mamnuniyat, xursand. Va biz ham shundan faxrlandikki, mana shu tinch o'lkamizga, diyorimizga ko'z tegmasin va bir necha kundan so'ng mustaqilligimiz abadiy bo'lsin deya bayramni birgalikda nishonlaymiz. Biz ham RTV Xalqona telekanalini ijodkorlar hozirdan harakatni boshlashdi va bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatsangiz ham bayramni qay darajada boshlanganini ko'rasiz, guvoh bo'lasiz. Ya'ni bizning ijtimoiy tarmoqlarimiz Salom Show ijtimoiy tarmoq Instagram tarmoqlarida, qolaversa Renaissance telekanali ijtimoiy tarmoqlari Instagramlarga a'zo bo'lasiz va bizni kuzatishda davom etasiz. Bilasizmi, mana shu Renaissance xalqona telekanali bo'lgani juda ham chiroyli bo'ldi. Yaxshi bo'ldi, chunki oilaviy ko'rsatiladigan deyarli barcha kanallarni o'zini bir yo'nalishi bo'lganda bizda, lekin ularga qaraganda boshqacharoq yo'nalish bo'libdi, chunki xalq bilan ishlash, xalqi dardini eshitish, u xalqi dardini efirga olib chiqish bu hammalar ham qo'ldan kelavermaydi. Shuning uchun biz shunaqa bir mas'uliyatli vazifani o'z zimmasiga olamiz. Demak, bundan keyin Salom Show ham xuddi shunaqa bo'ladi. Salom Show xalqona sizlar uchun xalq bilan birga, zamon bilan ham nafas deyishadi. O'sha musulni tashlagan odamni ko'rgandek bo'ldim-da hozir, o'shani shunaqa. O'sha odam ancha sizni ko'rib o'tiribdi hozir. Va aka, gapirib chiqdingizmi endi televizorda deyapti. Ana, sizlar so'ramayapsiz-da. Mashinalar nomerlarini ayting. BYD. Nechchi nomer? 01S. Kelinglar, endi mavzuni o'zgartiramiz. Ya'ni tomoshabinlarimizni kuttirmasdan, qolaversa bugungi mezbon ijodkorlarimizni kuttirmasdan charchashli yo'g'on, kayfiyatlar zo'rmi? Biz nimadan ilhomlanamiz, bilasizmi? Ya'ni mana bir-birimizni emotsiyalarimizdan, bir-birimizni so'zlarimizdan, suhbatlarimizdan emotsiya olamiz-da, ya'ni sizlarga ham bog'liq-da bugungi efirimiz zo'r o'chi. Mehmonlar, menimcha Isabek, uzr, gapingiz bo'ldi, shoshilib qashardan kelishdi. Mana boydan beri eshiklar taqillayapti. Taqillayapti, kirib kelishyapti chekin. Mehmonlarimiz ko'pda. Juda bir-bir kirib kelishyapti. Shunday ishlar bilan to'lib ketadi. Sport bilan shug'ullanishayotgan bilishyapti. Ana endi ruxsat bersangiz so'zim davom etadi. Bo'ldi, bo'ldi. Uzr. Ya'ni sizga yordamlashadigan ijodkorlar bu sozandalar bo'ladi. Masalan, sizni butun qiladigan, butun san'atkor, butun ijodkor qiladigan bu sozandalarimiz. Sozandalarimizga energiya bag'ishlash uchun siz ijod yaxshi qilishingiz kerak. To'g'ri. Tushundingizmi? Va biz nima qilishimiz kerak? Doim tabassumda, qanday qo'shiq bo'lishidan qat'iy nazar, o'zimizni harakatlarimiz bilan, pianino deydimi, nima deydi buni? Klavish deydimi, gitara deydimi? Gitara. Gitara. Bilasizmi, sabiy ham juda ham zo'r qo'shiq aytadilar. Albatta. Aytib berasizmi? Bo'ldi, aytamiz. Hozir aytib bering. Bular baholidilar. Hozir? Yo'q. Aytib bering, qo'shiq bilan boshqa narsa. Ani futbolda anaqa sudya emas ekanlar, deb o'zi xohlagan odamga qizil kartochka xohlagan odamga sariq kartochka. O'sha uchun sudya emasman, deb Rahim aka. Bo'ldi, xo'p. Rostdan juda ham rostdan mana har safar aytadilar-da, yashullar, menda unaqa talant yo'q deysiz abi. Siz rostdan zo'r aytasiz. Rahimjon ham aytadilar, shekilli. Bitta qator bo'lsa ham mana eshitdingiz, to'g'ri, mana hozir tomoshabinlar ham kutib o'tirishibdi. Jonli ijrodan sabab. Jonli ijro, jonli ijro etishmaydi, Rahim aka. Sabiy aytadi. Aha. Ana jonli efirda jonli ijro eshitamiz. Marhamat. Albatta. Marhamat. Isabek Mastonov. Qaysi ashulani eshitasiz? Ko'ngling qulfini buzib kirsan. Boronlardek to'zib kirsan. So'ng umidim muzib ko'rsam yig'larmisan? Sevarmisan? Kulging qo'shar jonimga jon, bir seni yig'lashing arman, men uchun yurakdan jonon yig'larmisan, sevarmisan? So'nggi bora yo'qlab kelsam, poyingga bosh qo'yib bo'lsam, mening telbam deya yerkam.
toyi bo'lsa mening telbamda yayirkam yig'larmisan sevarmisan rahmat haqiqatan serqir ijodkorimiz barakallar barakallar istadik bo'ldilar sahnada rahmat rahmat ana endi haqiqiy talablar bilan lekin uzoq bir yil ichida shu qo'shiqchi bo'lib ketasiz. Yo'q, biz bermaymiz qo'shiq. Endi mayli, duo qilib turinglar, duo qilib turinglar. Hamma zo'r bo'ldi. Bir yilgacha bordi. Shunaqa talant bor. Ana endi tayyor bo'lsa, biz tayyormiz. Hurmatli ijodkorlarimiz tayyor bo'lishsa, hozir ayni daqiqalarda hurmatli tele tomoshabinlar diqqat qilasiz. Biz bugungi mehmon ijodkorlarimizni taklif qilamiz va ular tayyor bo'lishdi. Tayyor bo'lgunga qadar bir necha vaqtlar talab qilindi bunda. Va tayyor bo'lsangiz ajoyib iste'dod egalari, hurmatli ijodkorlarimiz, yoshlarimiz, ya'ni Talent Show Best guruhi ijodkorlarini birgalikda chiroyli tarzda taklif etamiz. Tayyor bo'lsa, ketdi! Bularni kelishidan ko'ra sahnaga chiqishi qiyin bo'lib ketdi. Tayyorgarlik qarang qanchalik yaxshi. Assalomu alaykum. Bilan bizning kayfiyatimiz ko'tarildi. Bunaqa chiroyli kiyimlarda, obrazda kirib keldilaringiz. To'g'ri narsa shoshilib kelganmiz, syomkadan kelganmiz. Klipimiz syomkasi. Mana bittamiz, keling. Keling, keling, keling. Tomondan ikkinchi bor deyishdi ko'pda sahnada orqasidan nes sakrab kelsa hali. Kelinglar, hozir dasturimiz davom etamiz. Ya'ni suhbatimizni boshlashdan oldin agar bizga atalgan qo'shig'ingiz bo'lsa, muxlislarga atalgan qo'shiq bo'lsa, o'sha bilan boshlaymiz-da. Uye, salom. Aytamiz, tepadan ham tushad, niyat bor. Sahnamiz bor. Yana qattan avant tepasida yana bitta sizlarniki emasmi? Qanday qo'shiq bilan davom etamiz? Qanday qo'shiq bilan davom etamiz? Ajoyib qo'shiq bilan. Ajoyib qo'shiq bilan. Ajoyib qo'shiq. Tayyor? Albatta. Ajoyib qo'shiqni marhamat. Nomini aytsangiz yaxshi bo'lardi hozir. Qizg'ona. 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 Aha, tayyor. Qizg'ona, qizg'ona. Ketdi! Oshig'imman men seni. Best, best. Best, best. Ko'cha salqin, yomg'ir yoqqan, ko'chasida tomchi oqqan, xayol surib bekatda bir qiz turibdi. Fo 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 f
talentlar, haqiqiy ijodkorlar. Ana endi rahmat yigitlar, qizlar. Keyingi qo'shiq qatayotganini ko'rib turamiz va kelinglar. Eng yaxshi gapiradigan, zo'r gapiradigan savollaringiz tars, tars, tars javob beradigan kim? Hozir hammasi o'tirib oladi. Sen ketdik. Keling, bu yo'g'a o'rtaga bo'lamizlar. Kelinglar. Bemalol bu yo'g'a o'tirib olasizlar. Kiyimlar ko'stingmasini. Charchamadinglarmi? Klipsiyonkasidan aytayotgan ekansizlar. Eshitdim. Qizg'in ish jarayoni deydilar. Tashmor edi syomka qilasizlar. Har safar uzoq-uzoq joylarda yosh bo'lishingizga qaramay, qarang, bular hozir klip syomkasidan chiqib, to'g'ri mana shu salom show kursiga chiqaman deb kelishibdi. Ular hali yosh, ularda azart bor, energiya bor, kayfiyat. Albatta, energiya bor. Ya'ni hozir salomlashib oldik-ku. Qo'shiq bilan boshladik, kayfiyati zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. Bizni sizlarga atalgan qisqachagina chiroyli sahifachamiz bor. Bor. Qani hozir mana shu kameraga qarab turibsiz, qizil yongangi kameraga uchib chiqadi hozir. Bo'ldi. Bizlar reklama hozir qaytamiz. Azizlar, biz davom etamiz va ko'rib turganingizdek, bugungi dasturimiz mehmonlari haqiqiy talentlar, yosh ijodkorlar, ya'ni talent show best guruhi ijodkorlari bugun tashrif buyurishgan va o'ylaymizki, bugun vaqtimiz unumli bo'ladi va qaysidir ma'noda sizlarni haqiqiy san'atingizni ko'ramiz, guvoh bo'lamiz. Chunki sizni ijodiy komandangiz, ijodiy guruhingiz ko'p. Odamlar soni, ijodkorlar soni, to'g'rimi? Va buning uchun Komil aka, sizga alohida rahmat aytaman. Buncha bolani tarbiyalash, ya'ni ijod yo'lida qolaversa, san'at sirlarini o'rgatishni o'zi bo'lmaydi, Komil aka. Shuning uchun kech qolganingiz uchun ham hozir kechiramiz, endi shuncha odam bor. Lekin kiyimingiz biroz to'g'ri kelmadi, o'shaning uchun ham uzr, endi efirga olib chiqolmaymiz endi. Qarang, shogirdlaringiz qanaqa chiroyli kiyinib kelishdi. Biz ularga to'g'ri kelmadik. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Shuning uchun chiqmadilar o'zlari. Bugun haqiqiy show bo'ladi. Qaysidir ma'noda sizlarni showingizni ko'ramiz. Ya'ni ko'rolmagan muxlislar, konsertlarga tusha olmagan muxlislar hozir RTV kanal orqali bemalol hozir konsert show ko'rishadi. Salom so'ydi, to'g'rimi? Ya'ni bitta fikrdek, biz hozir orqada qolib ketyapmiz-ku. Navbat berganda oldiga o'tsak bo'ladimiz. O'sha ko'rinmayapmiz-a, mana. Sahnadan pastga chiqib, tomosha qilsak, operatorlar oldiga tushsak bo'lar ekan. Shunaqa qilsak bo'lmaydimi? Bo'ladi. Buni hamma salon shoda hamma narsa iloji bor. Ana endi savolim shunday bo'ladi. Agar xohlasangiz ketavering uyga. Bizni boshlovchilarni ham eplaymiz. Katta taklif bo'ldi. Javob berib borishdi bizga. Efirga oladigan pulni ham berib yuborasizlar. Ana endi bitta savol beramiz, keyin qo'shiq o'tsak bo'ladi. Ya'ni shovilarga o'tsak bo'ladi. Ya'ni Komil aka, Komil akamizning vazifalari nima o'zi? Asosiy vazifalari kech va bizga so'rga tushdim. Ustozimiz yo'l ko'rsatuvchi, ta'lim berish. Mana shu mana ko'rsatuvlarga olib chiqyapti. Ham ustozimiz, ham prodyuserimiz. Ha, prodyuserlik asosiy vazifalar prodyuserlik. Qaranglar, men jamoangizga qo'shilmoqchi bo'lganlar qanaqa bo'lishi kerak? Kasting orqali, kasting orqali. Instagram tarmoqlarimizda qancha vaqtda kasting e'lon qilasizlar? Instagram tarmoqlarimiz mana yaqindagina kasting e'lon qildik. Adashib gapiraversangiz ham bo'ladi, ha. Rahmat. Ancha charchaganmiz, uncha uxlamaganmiz, syomkadan keyin olmiz, to'g'ri tushunasizlar. Bu bir bahona edi. Kasting orqali o'tganlar, mana shu yerda turibdi, raqs o'ynashyapti orqada. Demak, yosh iqtidor egalarini albatta Instagram sahifalari orqali kuzatib borib, kastingda ishtirok etishlari mumkin. Barchangiz taklif etamiz. Isabek, men to'g'risini aytsam, ozgina bitta qisqa narsa gapiraman. Bular shunaqa yoshligida mana Komil aka shunaqa ko'tarib bilan shu darajagacha olib kelishdi. 2021-yil bular Barselonaga borishgan, Ispaniyaga, Yevropa davlatiga. Birga borganmiz. Birga boryamiz. Albatta, o'sha yerda katta bir syomka qilib kelishgandek, klip olishgan. Komil akani qaysi tomonlama qarindoshlarsiz? Ona taraf yo ota taraf? Uni aytolmayman. Komil aka o'ziga qarindosh. O'sha mavlida bir Ispaniyadagi klipimiz bizani eng birinchi klipimiz edi. Va yana eng prolog 2006-yilda, yo'q, prolog 2016-yilda yilning eng yaxshi operatori Baxtiyor Atabayev suratga olib bergan. Nomer 1 operator. Rahmat, Komil aka singillari o'zlaridan. Juda yaxshi reklama ketdi. Birinchi klipligisini juda yaxshi boshlashgan. Shu komandadan chiqqanmiz. To'g'ri. O'xshayapti deganman bularga. Ana endi kelinglar hozir qarshiliklar bo'lmasa, mavludan chiqarib yuboramiz. Mavludan chiqarib o'zimiz davom ettiramiz. Ana endi qaysi qo'shiqni aytamiz? Sen meni borim. Kimga aytyapsiz? Menga aytyapsizmi? Menga aytyapti menga. Ha, sizga aytyapman. Qo'shilmay turing, deysizlarga. Qo'rqmaymi? Sen meni tarona, sen meni borim taronasini aytamiz. Ha, o'tiribmiz. Tayyormiz? Tayyor bo'lsak, qani sahnaga sizlarni taklif etamiz. Va ketdi!
lekin nimaga qo'ng'iroqlarimga javob bermaysan jonim uni bilan qo'ng'iroq qilaman har kun javobsiz do'qlar uzun uzun mani qiynashingda sanga nima foyda ay jonim Oferin. Hozir bir narsa o'ylab qoldim-da. Ha. Buncha jamoaga, butun katta jamoa-da bular. Stadionni gaplashib, men salomchon stadionga qilsam bo'lar ekan-da. Ha. Hozir sig'ishmayapti bular. Ha, shuni mana sahnada paytim yodimga keldi-da. Shu iltimos qilmoqchi edim. Keyingi safar bizani chaqirganingizda shu sahnani sal ko'taroq qo'ying. Sizni yodingizga yodim. Bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin. Xayolimga kelib qoldi demoqchi edim. Sizga kamida xalqlarga bo'lish kerak. Ha, yo'qmi? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yomon raqqosaga doim sahna torlik qiladi. Kelish yiliga bo'lmasam, hammani yig'ishtirib qo'yamiz-da. Ana endi xalqlar do'stligi dedilar-yu, ukamiz. Endi mana shu konsert to'g'risida qisqacha bir savol javob qilsak, ya'ni ilk konsertingizlar bo'ldi. Muxlislar zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. To'ldi zal, adashmasam. Va u yerdagi hayajonlar adashdingiz, rostdan to'ldi. Yo'q, to'ldi, to'ldi, ha. U yerdagi hayajonlar ilk konsertda baribir. Bir oyoq titrashlar, qaltirashlar bo'ldimi? Ham ilk konsert, ham unutilmas konsert bo'ldi. Ha, so'nggi konsert demadingiz-da? Yo'q, faqat Dildora gapiradi, Faxriyor, Sanam gapir. Xo'p, bizani konsertimiz вообще bomba bo'ldi. Masalan, biz o'zimiz kutmadik, unaqa bo'lishini. Bu gapirgan yaxshi ekan. Nega? Xudo. Kirdi bo'lib ordingiz. Konsertimiz zo'r bo'ldi. Biz o'zimiz kutmagandik, uncha odam yig'iladi deb, chunki boshda boshlanayotgan paytda sahnaga qaradik, odam kam edi. Sal kamroq edi. Keyin sekin-sekin ko'payishib odam o'zbekcha doim avaz oxir aytgandek biz ulardan ko'pmiz nima deylar shu sahnaning ortasida. Yo'q. Bardi ochilish bizdan bizni boshqa chaqirib qo'ydi. Zo'r konsert bo'ldi rostdan. Ha, yaxshi bo'ldi. Ya'ni bilamizki, taqlidni ham sizlar maromiga yetkazib ijro qilasizlar. Hozir mana shu yerning o'zida bir improvizatsiya bo'lsa-da. Tabii. Kimni ko'rsatib beradi? Aytmoqchi edim, agar e'tibor bergan bo'lsanglar, bular aytdilarki, unutilmas bo'ldi dedilar-da. Aynan shu nima uchun unutilmas bo'lgan aytmoqchi edilar, lekin gapi bo'lib qo'ydik, to'g'rimi? Yo'q, mayli, xohlamadilar gapirishimni. Yo'q, yo'q, men o'tirib eshita qoling. Bo'ldi, chiqib ketdi gaplar, gapirmayman. O'tirib eshita qoling. Gapiring. Qani-qani gapiring, gapiring, gapiring. Biz eshitamiz. O'sha men Faxriyor aytgandek, muxlislarimiz haqiqatan boshqacha qo'llab-quvvatlashdi. O'zi
konsertimiz boshlanishidan oldin hammamiz kiyinganmiz, lekin ustozimiz aytibdilar, sahna to'lmayapti. Ustozimiz juda asabiylashib, sahna to'lmayapti. Yo'q, odam yo'q. Nervis qildilam, komil. Bitta bolamizga bordim de, eshik tagida odam bormi desam, urush bo'lib yotibdi dedi. Shunday biletlar qolmadik ketgan. Ha. Bilet o'sha yerni o'zida sotilayotgan bo'lgan, qo'lma. Ermenga. 50% biletimiz shu kunni o'zida sotildi de, ko'chada, Xalqlar do'stligini o'sha eshigini tagida. Xullas shunda pardalar ochildi, muxlislar bizani voy deb kutib olishdimi, hayajon, titroq, yig'i. Keyinchi? Yoshlardan tortib onajonlargacha bordi, lekin o'sha konsert tugagandan keyin onajonlarning duosini eshitib konsertlarda ham har bitta kostyumlar detallargacha e'tibor berilgan, hamma narsa dekoratsiya, kostyum, hamma narsa shou zo'r bo'ldi. Kostyumlaringizni adashmasam Dildoraxonning oilalari tikib beradi. Yo'q, mani oyim tikuvchi emas, mani oyim kostyumerlar. Aynan mana shu libosimizni ustozimiz tanlab berdilar. Materiallarigacha ustoz o'zlari bozorga borib, toshlarigacha o'zlari tanlab, men o'z birinchi kiyim mani xohishim deb bo'lish kerak dedilar. Ipidan ignasigacha o'zlari qildilar. Harakatlar. Vaholanki, mana har bitta konsertga, har bitta ko'rsatuvga faqat mana shu kiyimda boramiz. Yaxshi, yaxshi gapirish mumkin. Endi navbatdagi konsert qachon? Keyingi yil. Xudo xohlasa keyingi yil Humo Arenada. Humo Arenada, ya'ni bir kun emasdi, ya'ni 4-5 kun. Undan keyingi yil chet elga. Safarni. Molodets. Maqsadlar ulkan. Hozir tasvirchilarimiz aytishyapti-da, yana davom etaylik, qo'shilib deyshyapti. Ya'ni shouni bugun mazza qilib tomosha qilishimiz kerak-da. Chunki bizda charchoqni his qilgan ijodkorlarimiz bor. Qolaversa charchoqni his qilgan yurtdoshlarimiz bor. O'sha charchoqni hozir chiqarishimiz kerak. Efir orqasida ham charchab qolgan Shahzodaxon ham o'tiribdilar. Qarang, ashulalarni eshitaman deb. Shunaqa. Qanday qo'shiqlar? Qanaqa ashularni eshitdinglar? Dabdala. Ye. Biz kayfiyatni ko'tarmoqchi bo'lsak, siz dabdala deysiz, lekin qo'shiqni nomi dabdala. Nimaga qo'shiqni men har doim sizdan so'rayman deyman. O'zingizlar hali yoshsizlar-da. Bu juda ham chiroyli qo'shiq chiqaman. Har doim mashinamda eshitib ketaman. Juda ham ko'p eshitaman shu qo'shiqlaringizni. Mashina reklama bo'ldi, Ramjon aka ham aytdi. Aynan, sizlar shunaqa kichkina yoshda sizlar nimaga unda kattalar ashulasini aytdinglar? Sizlarga savol. Shunchaki qilib, siz to'xtang, kishilar uchun ancha bor. To'xtang, savolni boshqa joyga buring. Qanday duo qilaymiz o'zi? To'xtator aytib berish qo'shig'imizdan. Nima edi? Voy! Ko'rmadim seni. Tayyormiz? Tayyor bo'lsang, Komil aka, siz ham tayyormisiz aka? Ketdi! Halovati yo'q, to'kildi bu dil, ko'rgani azob, dil, ko'ring bo'lsin to'q, yurakka tegdi o'q, jarohatga davo, yo'q, uying yonida, derazangga, otaman tosh, chiqmayapsan, xafa bo'psan, chimirma ko'p, qosh, besh kun bo'ldi ko'rmadim seni, kayfiyatim dabdala, ko'rgim keldi, sog'indim seni, ahvol chatoq, dabdala, mensiz yasholmaysan, bir zum bir on turolmaysan, mendan kechib topgan yoring, ko'rib qolsam dabdala, dabdala. Quloq solib ko'r, so'rayapti dil, ko'rmaganday, yil, endi imkon yo'q, yurak o'rnida jo'q, sevgida vafo, yo'q, shu uyda, derazangga, urasan bosh, sog'inibsan, yig'layapsan, yarashibdi, yosh. Sog'inchimga davolar istab, tuni kun ko'zimda yoshda, bo'yinga bo'ylarim moslab, qadamlar sen tomon boshlab, nihalay ay, derazamga uraymi bosh, sog'indim-ku, kelmaysanmi, ko'zimda yosh. Besh kun bo'ldi ko'rmadim seni, kayfiyatim dabdala, ko'rgim keldi sog'indim.
ko'changda sarsonman. Sog'inch ummonman. Dardlari dostonman. Biz qilgan orzular. Nega tuyg'ularimizga bo'lishar qarshi. Sevgimni burish olmasam o'lganim yaxshi. Seni sog'inib ketmoqdaman uying tomon. Sog'inganimni aytmasa hammasi yaxshi. 5 kun bo'ldi ko'rmadim seni. Kayfiyatim dabdala dabdala. Ko'rgim keldi sog'indim seni. Ahvolcha to'q dabdala dabdala. Mensiz hech ham yasholmaysan. Bir so'm bir on turolmaysan. Mendan kechib topgan yoring. Ko'rib qolsam dabdala. 5 kun bo'ldi ko'rmadim seni. Kayfiyatim dabdala dabdala. Ko'rgim keldi sog'indim seni. Ahvolcha to'q dabdala dabdala. Mensiz hech ham yasholmaysan. Bir so'm bir on turolmaysan. Mendan kechib topgan yoring. Biz yana qaytdik, hammaga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Hozir menga sab aytiladi. Raym aka, nimaga kayfiyatingiz yo'q? Nimaga siz gapirmayapsiz deylar? Kayfiyatim dabdala dabdala deysizmi? Yo'q, kayfiyatim yaxshi. Chunki endi bu yerda hozir bitta savol berilyapti. Javob ham o'zimiz beramiz. Javobga ham aralashib ketyapti. Shuning uchun men o'zim bosib olgan hol, bar ichida bular ham hozir taassurotga ega bo'lish kerak. Ha, ani jingalik sochli akamiz, Raym akamiz ancha o'ylab gapiradigan boshlovchi ekan degan bir fikr bo'lishi kerak. Qarang. Bu o'xshaydi, bu o'xshaydi. Ha, kelgan bitta bolamiz bor edi. Bular oldin ham kelishgan edi. Eng qizig'i bular menimcha eslashsa kerak, mana Salom show dasturi endi ochilganda, men Sardorbek bilan o'tirib olib borardi bu paytda. To'g'rimi? O'shanda ham kelgan. O'sha paytlar boshqacha edi-da. Siz yo'q edingiz, Isabek yo'q edi. Yo'q, men aytyapman. Men o'zim aytyapman. Yaxshi o'tiribsizlar. Alohida komanda buni biz eshitib o'tiramiz. Mana oldidan qara, mana gapiring deydi, gapirsam. Bitta zo'r sizlarga informatsiya bermoqchiman. Best guruhining orasida Ozodaxon maqom etadilar. Ha, yo'g'i? Keling, jonli ijroda bir nima qilamiz? Keling, mana beringlik bo'yloq olganingizdan bitta bormi? Mavludaga ham beraylik. Yo'q, qo'shilmoqchimiz yaqinda. Qo'shib. Yuzaga qo'tsaroq bo'lsangizlar. Bitta qiz kerak edi. Ozodaxon, keling siz. Bular gapiraveradi, ahamiyat bermang. Hozir ikkalamiz efirga boramiz-da. Sizga mana shu mikrofonni beraman, qanday qo'shib aytib berasiz? Ketishga. Oldingiz. Chamani ichida, chamani gapiraveradi. Faiz tortib qo'yibdi. Chuchitdi bular. Bitta Gulroz qarshi chaqirib olaylik. Qo'llab-quvvatlaymiz. Ustozingiz. Boshlang. Hozir kelishib olasiz. Jonli ijroda endi. To'g'ri tushunasizlar. Albatta. Jonlini jonlisi. Bog'da bulbul sayraydi. Chaman ichra. Shuni, mashina. Ye, bizda ham bor. Nima bo'lamiz, nolicha do'st. Siz hali pochcha kelgan o'xshaysiz. Qani o'l. Bog'da bulbul sayraydi. Chaman ichra. Yor kelganga o'xshaydi. Chaman
yetadi. Yetadi. Qisqa londa zo'r. Bravo, bravo. Ay, etmişsin ben, monolog edemendi biz mi? Bize olsunuz, her tayyilat durmuyoruz. Azadakhan. Kattan şu cümle kharet sizde, makam. Az yetedi, kattanligine. Kili, otuvali, bemaral, gapirşiz mumkun. Kays butikta onge yetedi talant. Azadakhan. Kattan şu cümle talant. Uz yönelik kharet. Mekharet dedim. Ha, ha, ha. Gapirşiz. Ben Yunus Recep'in namıdaki makam institutu okuyman. Bir üçüncü kursu tamamladım. Siz institutu okuyduken kız mısın? Maktabı okudusu gibi. Yok, siz makam oturursunuz. Bunların içi değil mi? İçimizde en karılar işle. Karımız hali, 18 yaşma. Bokça peyle şu yüken. Şuraya şuraya kalıyorduk. Aferin, gap buluş mümkünmez. Biz sizlerden yine de artığını kutamız. Hürmetli yaş icatkalarımızdan indi. Bugün forma kiyib kelgandek-mi, becharalayam. Ne bechara bo'lar ekan. Ko'rsataylikdi, xosinachilik ijodimizni. Bugun forma kiyib kelgandek. To'xtang, reklama paytida beramiz. Galstik taqib kelgan, shu galstikni oqlashsin endi, shuncha joyga borib. Ya, baraka topsin. Har doim labbay deb turishadi biz aytsa. Gap bo'lishi mumkin emas. Qanday qo'shiq? Jonima. Jonima tegdi demoqchimisiz siz endi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Gap bo'lishi mumkin emas. Tayyor bo'lsa, qani ketdik. Qoshlaring qora o'zingga bunchalar bermasang ara o'zingga bunchalar bermasang ara qaydanam uchrading suydi jonima kutganda kelmading kuydi jonima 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 suydi jonima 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 suydi jonima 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 kuydi jonima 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 Yo'tal qo'ysangiz bo'ldi ekanda ketar ekanda men buni. Ofarin, gap bo'lishi mumkin emas.
Xo'pz bola, qolmisiz? Raqs. Mana raqs. Ashula shu darajada chiroyligini endi tushunib yetdingizmi? Qanaqa raqs ham bir xil bo'ldi. Sinxron o'ynab berdi. Endi bular o'ynab berishdi. Tayyor klip bo'lib bezab turish. Tayyor klip bo'lib ketdi lekin. Ana. Bilasizmi? Ya bo'lish mumkin emas. Ana endi davom etamiz va sizlarni yana sahnaga taklif etamiz. Qanday tarona? O'zi endi o'tirish. Zo'r tarona deman shu. Juda yoqadi menga mana shu tarona. Ikkita gapim bor. Ayting. Shuni aytvaling. Bizda shunaqa odatimiz bor. Ey, sahnaning orqasidagilar sekinroq. Ana eng mashhur bo'lgan, hammani ko'nglidan joy olgan 2000-yilgi retro taronalarni biz miks variantda olib chiqamiz. Bu safar ham shunaqa retro taronalarni olib chiqdik. Buni sizlar aniq bilaman, bilasizlar yoddan. O'shaning uchun birga qo'shilib aytamiz. Bo'ldi, gap qo'lishim. Joy bormi bizning ko'rinishimizga? Albatta. Siz taronamiz a'zosi bo'ldingiz. Qani ketdi. Sen kabi jonon borligiga ishonmasman so'zingdek so'zlaridan borligiga ishonmasman yana bir sen kabi jonon borligiga ishonmasman so'zingdek so'zlaridan Borligiga ishonmasman Sochingdan tarqalur anvar Desam kamlik qilur dilbar Sochingdan tarqalur anvar Desam kamlik qilur dilbar Bo'yingdek bo'ylari zebo Borligiga ishonmasman Bo'yingdek bo'ylari zebo borligiga ishonmasman Xazon yolg'ondan sahrosi bor yomondan unutsaydim o'zini farishtalar men emas farishta men bo'lolmas bu faryodga qo'nolmas unutsaydim o'zini bir qadam tashlolmayman bir kun ham yasholmayman sirli ko'kda sen Sochila boshlar chunki sen borsan mening ertagim xayollarim sensan Tunlarim kunga aylana boshlar ko'zimdan aslo oqmasin yoshlar umrimning bori ko'nglimning zori tan xovzingsan jonim Bor bo'lgim kelar xayollaringda sen bilan go'zal
umrdagi kattadir xatolarim seni hayotimda jongina men uchratganim bu dunyoda sen o'zingsan topganlarim sen o'zingsan dunyoda hamma yo'qotganim bu dunyodagi kattadir xatolarim seni hayotimda jongina men uchratganim bu dunyoda sen o'zingsan topganlarim sen o'zingsan dunyoda hamma yo'qotganim axir men sen uchun hamma narsadan kechdim sen bilan qolay deb hamma hammadan kechdim aytgin shu mi sevging aytgin shu mi
Do'stlar, biz davom etamiz. Ayni daqiqalarda ko'rayotgan bo'lsangiz kerak, qo'limda cho'g'irmalar bor. Ya'ni Xorazmga borib keladigan holat hozir. Ya'ni hozirgi kunda ijodkorlarimiz turli xil viloyatlarda to'y xizmatlarida yuribdi. Biz Salomshoga o'tirgan joyimizdan hozir viloyatga boramiz. Xorazm viloyatiga bir sayr qilamiz-da. To'y qo'yib kelamiz. To'y beramiz. To'yga borib kelamiz. Sayohat. Yaqinda bular Samarqandga ketishyapti. Xabaringiz bormi, Isabek? Ha, xabarim bor. Hozir men ham cho'g'irmalarni olib sizlarga olib keldim. Ya'ni bu Salomshoh ijodkorlari nomidan sizlarga sovg'a. Sizga Xorazmcha qo'shiq aytib beraylikmi? Aytib berishingiz kerak. Komil aka, bilsangiz bilarsiz, hozir siz uchun olib keldim atay Xorazmdan. Qanday qo'shiq edi? Ustozlar termasi. Ustozlar termasiga murojaat qilamiz. Kimga beray buni hozir? Uchalamizga berasiz. Mana, kelinglar. Boshqa bo'lsa bo'ldi ish qilib. Gap olish mumkin emas. Tayyormiz? Tayyor. 1 2 3 qani ketdik Xorazmga. Marhamat. Kırna secde-i mihrab gerekmez.
yorsan ora kuz boy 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 ora kuz boy boy ora kuz gel bana hey ora kuz gel bari qo'llari qolarsa Raim Jon Usmonovga alohida rahmat. Rahmat. Jamoaga qo'shilib ketdilar shekilli bular. Dasturimiz yakuniga yetdi va shu o'rinda hurmatli mehmonlarimiz, hurmatli yosh ijodkorlarimiz, talent show ijodkorlari, best guruh ijodkorlari sizga qolarsa ustozingiz Komil aka sizga ham rahmat alohida. Komiljon Hasanov, rahmat. Shunday ijodkorlarni albatta xalqimizga hozirgi kunda san'atlarini ko'rsatishga ko'maklashayotganingiz uchun va bugungi mezbon ijodkorlarimizni go'zal taronlar bilan yakunlaymiz. Ertaga 20:30 da xuddi mana shu sahnada navbatdagi ijodkorlarimiz bilan ko'rishguncha deb qolamiz. Ertaga zo'r show bo'ladi, o'tkazib yubormanglar. Ko'rishguncha, qani ketdik. Sog' bo'linglar, sizlar salomat bo'linglar. Kabutar go'yoki pari ay yuzi dilbar buncha chiroyli ah bu kabutar go'yoki pari ay yuzi dilbar buncha chiroyli kabutar go'yoki pari ay yuzi dilbar buncha chiroyli vaq bu kabutar go'yoki pari ay yuzi dilbar buncha chiroyli Ay yuzi dilbar buncha chiroyli vaqt bu kabutar
یا کی پری های دلبر بونچه چرایلی وقت بو کبوتر یا کی پری های دلبر بونچه چرایلی وقت بو کبوتر یا کی پری های دلبر بونچه چرایلی